Salom, do'stlar, ertalabdan sizlar bilan o'sha sizlar bilgan Z200 Dizer 221 и tez qism. Короче, sizlarga ikkinchi, uchinchi qism chiqaraman degandim 1000 ta laykdan keyin. 1000 ta bo'ldi. Keyin mana bizada o'sha patent secret degandim. Biza secret deb mana shu bizning Z200imiz bizlarga secret qildi ozroq. Do'stlar, Mana shu mana baho beringlar. Mana shunday tushib, o'zi samoxod tushib ketaveradi. Do'stlar, menga baho beringlar. 1 balldan 10 ballgacha. Hamma joy kamon qilmay qisqasani. Короче, mana shunday ketamiz. Baho beringlar. Buni men Bu yoqda qildim. ham Hech kim yordam bermadi. Bizga. O'zing yordam so'ramadim. Короче, shunaqa joy, do'stlar. Obunachilarga o'zim quraman deb va'da berganimdan keyin yordam so'ramayman. Bizni artefakt keldi. Lekin telefon olib kelolmadi. Qoldi biroq. Da ish chiqib qoldi. Telefoni hozircha ustada. Telefonni sindirib qo'ydik. Bo'ldi, do'stlar. Shu bilan endi ustada, hozir usta nima qiladi bizni. To'rtinchi qism videosiga qo'shilsa kerak. Lekin mana shu hamma manovi uy bilan mana shu samonotor joyga o'sha artefakt yordam bergan. Ikkinchi qavat, bir ikkinchi qavat bilan bunga artefakt yordam bergan. Bunga ozroq yordam tekkan lekin. Mana biz o'sha ikkinchi videoda bu yoqlar tuzuk edi. Mana bu yetib bilmaysizlar, endi tekis qilaylik deb olib tashladik. Bu yerni qilmabmiz. Ha. Mana bu. 200. Ha, bola. Endi, do'stlar, biz ham odam Nima qilaylik? Keyin shunasini qo'shamiz, kerak. Keyin Baribir kiyinishimiz kerak-ku. Shunda, do'stlar. To'xtab turinglar. Biz hozir bu yoqqa bir borib ko'raylik. Mana shu yerdan quramiz. Unvon duo qo'yaymi, do'stlar? Ha? Nima bo'pti, anglamay. Короче, mana shu video 5 k layk bo'lsa, mana shu o'rmonni yoqib qo'yaman. Давай, подписка. Obunachim 250 ta bo'lsa, keyin mana shu videoni layki yo 5 k bo'lishi kerak, 5 k. Chiqasan, sen nechka deysan? Nechta deysan? Obunachilar qiynamay. Qiynamay. Nechka deysan? 15 ga. 15 k. Zo'r, zo'r, zo'r. Dedikki, sen o'zingda taxminingda. Men endi qiynab qo'yaman, mayli, 4 ga ham yetadi. Men 5 ga deyman. Qaysi birimiznikini artefakt, sen qaysi birimizga ovoz berasan? Masalan, 3 k. Короче, do'stlar, 3 k. 3 k. To'qqiz. Ondan zeki deyapti bular hozir kiylar. To'xtab turinglar. Sen 3 ga, 4 sen ga, 5 ikkoving ga. o'ynanglar. Yahyo bilan Vahob o'ynaydi, men artefakt bilan. Assalomu alaykum. Ha. 15 ga yetdi, блин. Do'stlar, lekin qiynab qo'ymaymiz. Chiqsa o'zgartir, 15 ga. O'zgartirish qiyin. qiyin. 5 ga. 5 k meni ovozim qo'yildi. Bo'ldi. 5 ga. 5 kdan keyin anaqa qilamiz. Chunki biz hozir mashhur emasmiz. Bu Yangi video blogerlar. Ha. Bu bizning uchinchi qism videomiz, uchinchi videomiz. Shuning uchun sizlar qiynamayapmiz. 5 ga deyapmiz. Tushirsak Do'stlar, biz tushiramiz. Uchinchi qishloqda ham video olamiz hali. 5 k like, hozir biza kichkina Minecraftdan boshlab qo'ydik endi. Bir xil telefonlar слабый edi, shuning uchun endi hamma telefonni o'zgartirdi. Hammamiz boy. Noutbookda nimaga o'ynamayapsizlar, boysizlar deysizlar. Quramiz, do'stlar. Ha, mayli, ko'p gap bo'lmaymiz. Qurib, hammasini tushirib tushuntirib beraman. Qayerdan quramiz? Mana shu. Ha, да. Mana shu yerdan quramiz. Ey, ey, u yoqdan qurmaymiz. Ha. Oynani to'sib qo'yadi. Ha, mana. Men esa bu yoqni tekislab qo'yaman. Sizlar ikkovlaring quringlar. Nariyoqni qurish. Tekislab beraman. Yahyo demaymiz, Yahyo demaymiz. Bunday, bunday. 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 Do'stlar, bu nimaga kam gap bo'lib qoldi desalar, oldin mana artefaktdan gapirib turmaydi, faqat tomosha qilishdan. Lekin bizlarga hozir yordam beringlar kerak. Nimalarni noto'g'ri qilib qo'yibdi, hech kim o'lchamabdi. Shuni bitta ko'tarish kerak. Chiqasan, yordam berasanmi? Sakki. Bu yoqqa. Bu yoqqa ke. Короче, mana eshik bitta tepadan bo'ladi. Mana uni общий ichini, Uch tepa qilyapti, chiqasani. Mana shuni общий ichini bu yoqqa chiqasan. Mana shu yerda blok bor-ku, o'shandan bitta-bitta qilib ko'tarib chiqishing kerak. Tushundingmi? Bo'y bo'lmaydi va ko'tarsang kamon ochishga xalaqit bera ham bo'y ko'rinadi. Tentak, mana u bitta qator qolsa 1 2 Ha, 3 4 5 bo'ladi. Shuning uchun bu yoqqa chiqasan, bu yoqqa. Mana shu blokdan qilasan, bilasan-a hozir. Tashlab beramanmi yoki bilasanmi? Ha, hozir to'xta, topib olay o'zim ham topolmayapman bular. Ha, mana. Mana shundan bir qator hammadan. So'kinganim yo'q. Mana sandiqni ham bitta ko'tarish kerak. Mana uni buzib tashla. Qilichimni o'rniga o'sha blokni olaman. Do'stlar, yaqinda biz ham YouTube'ga chiqaramiz. Videomiz balki shu X Hasan aytgandek 15 ga yig'ilib qolsa kerak. Yo, 15 ga emas, endi Yo, 5 ga yig'inglar. qo'ymaymiz, qiynab qo'ymaymiz. 5 ga yig'inglar. O'zi nima uchun? Ha, nima uchun 5 ga? Ha, o'rmonni yoqish uchun degandim. Xullas 5 ga yig'inglar, sizlar qolganini o'ylamang. Lakslardan, короче, lakslardan video bizlardan. Chiqaraman hali. Yangi ochganim yo'q YouTube. Bu yoqdan qilmaydi, noto'g'ri qilyapsan. Ham bu ishdan qilma. Ha, mandan qilaman. 200 sta deb qoldiringlar. Men o'rindiqqa uylar qurib ham chiqaraman. Ko'rib o'zlaringiz qurishlaringiz mumkin. Sizlarga mumkin, mayli, sifatli kontentlarimizni ko'chiringlar. Biza unaqa ko'chirmanglar demaymiz. Ko'chiringlar bemalol. Jigarlar, sizlar ko'tarilsanglar bo'ldi. Hozir Qolganlariga ham tavsiya qilinglar. Qizil blok. Endi oq blok oling. Men qurmaganman, masalan, qurganda hozir. Yo, do'stlar, menikini buzyapti bular mening mehnatimni. Mehnatim buzayotganini ko'rib turibsiz. Qaytadan qurib. Yaxshi qolgani. Bitta baland qilib blokdan ekan. Emas, mana bo'lish kerak. Keyin mana ikkitani olamiz. O'rtasiga ham qizil. Vosh, qildik. Bitta baland chiqishdi. Ayt shartingni mana. Agar mana shu videomiz keyingi video 3 kami bo'lsa, O'zbekiston bayrog'ini qilish kerak. O'zbekiston bayrog'i. To'g'ri do'stlar. To'g'ri. Artefaktdan Artefaktdan ham sifatli narsalar chiqgan ovoz. 3 ga yig'inglar mana shu videoda. 3 ga birinchi katta, juda ham katta, juda ham katta O'zbekiston bayrog'ini qilib beramiz. Biza aytdik, biza bajaramiz. Aytdikmi bajaramiz. Kommentariyani lekin O'zbekiston bilan to'g'ri. Da, chindan kommentariyani O'zbekiston bayrog'i bilan to'ldir. Короче. Tili kelishmay qoldi. To'ldirib tashlanglar bo'ldi. Sizlardan boshqa anom kutmaymiz. Kommentariyani to'ldirib tashlanglar. 5K anov yig'inglar. 5K bilan 3K. Birinchi 3K yig'asizlar. 3Kdan keyin biz O'zbekiston bayrog'ini qurib beramiz sizlarga. Qurib bergandan keyin esa yaxshigina qilib kontent qilamiz. Короче, qilib bo'lgandan keyin videoni davomi chiqadi. Bo'pti do'stlar.